Qizlar, sizlarga bitta narsani aytmasam bilmaydi, qaranglar. Mana shu 10 yil yoki 12 yilmi davomida menga xizmat qilayotgan stranim bechorag'uni ahvolini qaranglar. Oxirgi vaqtlar hammasi yaxshi ishlayapti, hammasi joyida bo'lyapti. Lekin oxirgi vaqtlar yomon hid kelayotgandi. Shuning uchun ham buni yuvdim, tozaladim. Ishlatmayman, kerak emas, suvga tashiyman dedimda va o'zim marketdan o'zimga mana shuni zakaz qildim. Buni qaranglar. Bu kichkinacha, lekin ichiga bir dunyo narsa sig'ar ekan, birdan menga yoqdi. Xursand bo'lib bir marta ishlatdim. Yaxshi, hamma narsasi joyida. Yaxshi, menga yoqdi. Xursand bo'lib o'zimcha naqd $300 kamida tejadim. Qanday yaxshi ayolman deb o'zimga o'zim xursand bo'lib turgan vaqtim sizlarga hozir ko'rsataman. Faqat kulmanglar. Erim kecha mana shuni zakaz qilib o'tiribdilar, qaranglar. Men necha kungina xursand bo'ldim. Qanchalik ekonomishni ayolman deb qaranglar. Endi buni hozir ochamiz, raspakovka qilamiz. Yoniga mana. Ishonsalaringiz, o'tgan yili bitta ana oldim. Nima deydi? O'tib ventilator oldim. 150 ming rosa talashib, tortishib oldim. Bu ventilatorimni qanchalik yaxshiligini ta'riflab turgan vaqtimga mana bunaqa narsa olib kelibdilar endi. Bu men uyda muzlatarkan qilib turuvchi konditsionerni o'rniga uyni namatirib yaxshi qilib berar ekan. Shuning uchun buni. Endi bunisiga nima deyay? Men o'zimda endigina maqtab qanchalar faxrlanib turgan joyimga menga shunaqa qilishdi. Lekin men xursand bo'ldim. Rahmat, dadasi.